Va qaranglar, keyingi savdomiz Honor X9D, yana ham trendda chiqqan rangi, bilasizlar buni. И bir haftani, 2 haftani ichida mashhur bo'lib ketgan telefonlardan birisi. Aytadilar, nima qila, ustunda ishtir, zo'r narxda aytib. Yanında kolonka. И shu yerdan брат qo'shib berdik. Брат, ketdik, endi o'yin o'ynaymiz. O'shan. Rangingiz tushirmaymi? O'shan. Bir dona olsin. Bir dona, bir dona, ikki dona emas. Bo'ldi, bo'ldi, tushaversin. Qani, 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 qani. Asin, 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 asin. Брат, o'ldirib berdingiz. Obunachilar, bugun 3 telefon ketdi. 41 dona, 81 dona telefon qoldi. Honor X5 Plus. Yozibdi. Брат, telefonni bering Honorni. Bir Honor kelib aritadi. Yana ham bir Honor sovg'a chiqdi. Bu kim endi bola? Mamasiga подарок etamiz endi. Haqiqatmi? Ha, o'zingiz ushladingiz yana shu yerda, to'g'rimi? Honor X5 Plus. Va yaxshi kunlar yashating. И bu o'zingiz aynan bu momoshga bizning nomdan tabriklab qo'yasiz lekin. Salomat bo'ling, ishlari omad og'a. Obunachilar, ko'rib tursan, 81 dona telefon qoldi. Hozir o'zi ichimdan niyat etib turibdi ekan. Utib oldilar. Bugun hisobına 3 dona telefon xo'shlashdik.